Assalomu alaykum, Birini sizdan tuyibat bichiklari. Bugun 4-avgust. 50 yillikda joy o'rin sotiladi. Orientir Sherman Poirot ekan do'stlar. Mana ko'rib turgan yerlaringiz, mana ochiq yer polnosti sotiladi ekan. Dokumentlari soz, oxirinda dokumentlari ko'rsatib beraman. Ana yonda yo'l bor, yo'lga prema qarab turibdi. Tog'am tiyin degan mana stalba, taza stalba kelib turibdi. 10 sotikdan ziyod dedi. Dokumentlari soz. Buyog'i stalba bo'lsa, buyog'i mana erik. Ana yonda ozroq yeri bor. 3-4 sotik egadigan. Ko'rsatib beraman uni. Shu ko'rib turgan yerlaringiz hammasi sotiladi. Chegarasi miner ekan. Bu mana 30 inch chelam ko'rinib turibdi. Bu yerga sotiladi. Tandirlardan kirib ketadi unda, to'g'rimi? Tandirlar, bu tovuqxona, mana ko'na joy. Polni ana yoqqa do'konsa yo'lgacha. Yo'lgacha polni. Toproqdan problema bo'lmaydi do'stlar. Toproq beraman deydi. Bu yog'ini qo'yib olaverasizlar. Joyini berni ko'taraman desangizlar. Bu yog'ini hozir ko'tarib turgan yer ham bor ekan mana. Xolasangizlar bu yog'i ko'tarib turgan yerini joy etsangizlar bo'ladi. Xolasangizlar ham meni ko'tarib tashlasangizlar bo'ladi. Birga 2-3 choy sig'adi kamida. Bu uzunligi uzun ekan, eni kichkina, uzunligi uzun. Ana chegarasi jida bo'lsa, bu yog'i stalba yo'lgacha. 10 sotikdan ziyod. Eldindan salsa 3 choy polnisi sig'adi. Uglavoy bo'lib joylashadi do'stlar. Xolasangizlar uglavoy etib qo'yasizlar. Endi bu yo'l polni blokirada ekan, beklab tashlasa bo'ladi. Xolasangizlar yo'lni qoldirsangizlar bo'ladi, xolasangizlar yopib tashlasangizlar ham bo'ladi. Shuning uchun bular nalog to'lab o'tirgan ekan bu yo'l uchun ham. Dokumentda blokirada ekan. Срочно sotiladi do'stlar. 6000 dollar kelishilgan narxda. Bularda hammasini buzib tashlab tekislab beraman dedi. Tandirdan olib tozalab beraman dedi. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Telefon etib kelishib olaverasizlar do'stlar. Svetdan problema yo'q. Toza stalba qo'yibdilar uni. Gaz masalasi qiyin o'xshadi bu yerda. Zvon etib kelishib olaverasizlar. Tolkin naq pulda kelishilgan narxda sotiladi ekan do'stlar. Pul zarurligi uchun sotiladi. Bo'lmasa sotadigan yer emas. Lekin nalog to'lab o'tirgan ekan shuncha yildan beri shu yerga. Quruzay bo'lib yotibdi deydi. Telefon nomerlarni ekranda yozib qoldiramiz. Zvon etib kelishib olaverasizlar. 50 yillik Sherman Poirotga yaqin dedi. 94'ten 103 1889. Zvon etib kelishib olaverasizlar do'stlar. Dokumentlari soz, dokumentini sonda ko'rsatib beramiz. Bu ko'tarilib turgan yerlardan boshqa yana atazam bor. Buni ham qo'yib beramiz hozir. Ko'tarma toprağı ham bor dedi. Toprağını beraman dedi. Ko'tarib olaverasizlar. Bunday qaragandan necha metrda chiqadi eldi bundayqa? Bir 50 metrda chiqadigan chiqar buni? Ya, eldan ziyod bo'lmaydi. Yo'q, buni hozir ko'tarib turgan atazdan boshqa. Ha. Bor, bor. 50 metrda ko'tarilib turgan yer bor ekan do'stlar. Bunday uzunasini salsangizlar 3 choy salsangizdan bo'ladi. Uzunasini 3 choy sig'adi polnosti. Ana yonda yana atazam bor ekan. 3-4 sotik. Suv mana mana suv va to'q bor. Suvdan problema yo'q axir, ha? Atazim suvaratdan suv. Nasuzdan suv kelib turibdi ekan, undan problema bo'lmaydi. Gaz yo'q sharbetlarda? Gaz yo'q. Gaz yo'q ekan bellarda. Svetdan problema bo'lmaydi do'stlar. Kelib dokumentlarni sonunda ko'rsatib beramiz. Dokumentlari soz. To'liq naq pulda sotiladi ekan, срочно. Kelishilgan narxda. Bu yonda bir qo'shimcha yeri bor ekan, mana chel chegarasi. Bu yoq chegarasi mana chel. 3-4 sotikdagi bu yonda yeri bor ekan. Ana yonda ko'tarilib turgan yeri bor. Ketdik, ana yonni ko'rsatamiz bir chetdan. Bu yoq chegarasi mana erik ekan, salma.
Dokumenti soz mana dokumenti. Nalokta o'tiribdi. Qo'rqmay olaverasizlar. Chizmalari kelib ko'rishlaringiz mumkin. Agar shamollar bo'lsa.